O'zbekiston futboli degani ichki chempionat masalasida, kubok masalasidagi eng katta o'yin bo'ladi. Afisha dahshat, muxlislik dahshat, o'yin ham dahshat. Eng muhimi bu yerda favorit yo'q. Navbahor jamoasida yo'qotadigan narsa kattaroq. Andijon masalan finalni boy bersa, biz finalga chiqdik deb ham xursand bo'lib qaytib ketaveradi. Finalda menimcha Navbahor ehtiyotkorroq bo'lishga majbur bo'ladi. Chunki o'rtaga tikilgan narsa Navbahorda kattaroq. Shuning uchun aynan mana shu ruhiy holat masalasida va tarkib masalasida bu yerda balans bo'ladi va bu 100% 50-50 o'yin. Yo ruhiyat birinchi planga chiqadi, yo ijrochilar mahorat. Kim qaysi o'zini kuchli tomonini o'yinga qo'sha olsa, shu tomon yutib ketadi. Natijadan qat'iy nazar, jamoani yaxshi ko'rgani uchun keladigan muxlislar bor va menimcha ikkita futboldan ko'ra klubini yaxshi ko'radigan muxlislar o'rtasidagi o'zaro bir challenge deymizmi yoki qo'llab-quvvatlashdagi bir o'ziga xos bahs. Menimcha o'zbek futbolini so'nggi 3 yillikdagi eng yuqori ko'rinishini bizga beradi. Bu bizni futbolimizni yangi darajaga olib chiqadigan atmosfera bo'ladi degan umiddaman. Chunki kimdir so'rasa, boshqa mamlakatda mana shu o'yinni ko'rsatadigan darajada bo'lishini kutyapman.